بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك جمعة كندا الله تعالى مرحمة دان umid qilib, zimmamizdagi farz bo'lgan juma namozini ado etishlik uchun uzoq yaqindan masjid sari qadam bosdik. Alloh bosgan qadamlarimiz uchun hasanotlar yozsin. Bandalik bilan bilib bilmay qilib qo'ygan gunohlarimizni mag'firat etsin. Bugun Zulhijja oyining 17-chi kunidir. Juma suhbatimizning mavzusi ilm aql chirog'i deb nomlangan. Bu mavzuda masjid minbarlarida ko'p suhbatlar bo'ladi, lekin hammasi ham oz. Bu mavzuda qancha gapirsak ozlik qiladi. Eng muhim mavzu. Ilm oliy daraja maqom hisoblanadi. Din islom kelgan davrni johiliyat davri deyiladi. Jahillik degani ilmning ziddi. Jahillik degani bilimsizlik degani. Ilmsizlik degani. Aynan dini islom kelib, ana shu ilmsizlikka qarshi kurash e'lon qildi. Savodsizlikka qarshi kurashdi. Chunki savodsizlik bilan ilmsizlik bilan jaholat bilan insoniyat faqat tubanlikka ketadi xolos. Faqat tubanlikka ketadi. Insoniyatni baxtu saodatga eltadigan asosiy omil bu ilm, ma'rifat hisoblanadi. Din islom ta'limotlarida mo'min musulmonlar hayotlarini ana shu ilm asosida qurishliklari targ'ib qilingan. Harakatlarni hammasi ilm asosida bo'lsa, ana shu harakat to'g'ri harakat hisoblanadi. Axir oqibat ana shu harakati uchun savob oladi. Yuzi yorug' bo'ladi. Bu dunyoda ham baxt va saodatga erishadi, oxiratda ham baxt va saodatni topadi. Din islom ilmga shu darajada e'tibor berganki, Qur'oni Karim 23 yil davomida nozil qilindi. Birinchi nozil qilingan 5 oyat karima Alaq surasida qisqacha oyatlar Qur'oni Karimda ikki qator joyni egallagan mushafda ilmga taalluqli 6 so'z bor. Ikki qator joyda ilmga taalluqli 6 so'z bor. Ana shu o'zagi ilm bo'lgan, bir qancha ko'rinishda kelgan bu so'z Qur'oni Karimda 800 dan ortiq joy. Va Qur'on yani shu 5 oyat kalima nozil qilingan, ilk nozil qilingan 5 oyat kalimaning birinchi so'zi iqro. Iqro degani o'qi degan buyruq. Ana endi tasavvur qilavering. Islom ilmga qanday munosabatda? Islom ilmga qanday munosabatda? 23 yil davomida nozil qilingan Qur'oni Karimning birinchi so'zi iqro. O'qi degan buyruq yana. Buyruq. Ilm nima? Ilm deganda juda yaxshi bilganlar bilishlik deydi. Ilm bilishlik deydi. Lekin boshqa u yoqqa hech kim o'tolmaydi. Din islom ta'limotlarida kitoblarimizda ana shu so'zga ham ta'rif berilgan. Bu ta'rifni hech kim boshqa joylardan topolmaydi. Islomda hamma narsani o'zining nomi bor, o'zining ta'rifi bor, ilmni ham o'zining ta'rifi bor. Al-ilmu idroku shay'i ala ma huwa alayhi fil waqi'. Ilmning ta'rifi shu. Al-ilmu idroku shay'i ala ma huwa alayhi fil waqi'. Ilm degani bir narsani voqelikda qanday bo'lsa shunday idrok qilish degani.
bir narsani voqelikda qanday bo'lsa shunday idrok qilish, ana shu ilm. Bu ta'rifni boshqa hech qayerdan topib bo'lmaydi. Ta'lim nima? Ta'lim ham ilmga daxldor so'z. Ta'lim degani ilm berish degani, ilm o'rgatish degani. Muallim chi? Muallim ham ilmga daxldor so'z. Muallim degani ilm o'rgatuvchi shaxs degani. Hakimlarimiz hikmatlarida al-ilmu izzud dunyo va sharaful oxira. Ilm dunyoning izzati va oxiratning sharafidir dedilar. Dunyo kerakmi? Ilm o'qi. Oxirat kerakmi? Ilm o'qi. Dunyoda ham izzat, oxiratda ham sharaf. Ilm bilan inson ikki dunyosini topadi. العلم إمام والعمل تابعه علم إمام دور علم إمام دور عمل أنجا إرغشو چدور عمل نما إرغش هذا عمل قلنا ديگن إش قلنا ديگن إش نما إرغش كيرك علم إرغش كيرك أنا شندو وشا قلنجان إش طور بولد علم أساس ده بولد علم إرغش مسا علم أساس ده بول مسا bilimsizlik bilan johillik bilan qilib qo'yadi, u noto'g'ri ish bo'ladi. Har bir amalni ilmi bor. Har bir qilinadigan amalni o'zini haqqi, huquqi bor. Masalan, bozorda tarozi bilan ish qiladigan odam tarozining haqqini bilish kerak. Bilmasa, birovning haqqiga xiyonat qiladimi? Xiyonat qiladi. O'zi ham oxir oqibatda musibat uni qo'liga qarab bo'lgan uning boqimandasi bo'lgan farzandlari bo'lsa uyga biror narsa olib borsa ko'tarib ular ham chatoqi. Ularni ham luqmasi buziladi. O'zini ham luqmasi buziladi, ularni ham luqmasi buziladi. Oxiratda qancha hijolat. Ana shu tarozi bilan ishlaydigan odam tarozining haqqini bilsa-chi, u to'g'ri totsa, o'zini ham luqmasi pok, bola chaqasini ham luqmasi pok. O'zi ham ahli saodatlardan, bola chaqasi ham shu. Ana xuddi shuningdek hamma narsani o'zini nima ilmi bor. Masalan, haydovchilik. Ilmini bilmasa nima qiladi? U halokatga uchraydi. Bilmagandan keyin uchraydi halokatga. Boradi, uradi. Yo birovni uradi, yo o'zini uradi. Demak, hamma harakatni o'zini ilmi bor. Shuning uchun ilm imomdir. Imom degani yo'l boshlovchidir. Amal unga ergashuvchidir. Qilinadigan amalni, qilinadigan xatti-harakatni oldida ilm ana shunday darajada. Al-ilmu hayotul qulub va nurul uqul. Ilm qalblarning hayoti va aqllarning nuridir. Qalbga hayot baxshida qilish uchun ilm o'qish kerak. Shunda qalb yashaydi. Jaholat bilan qalb o'ladi. Johillik bilan ilmsizlik bilan qalb o'ladi. Qalb o'lgandan keyin u o'zi nima yerda nima deyotganini o'zi bilmay qoladi. Qalbning hayoti ilmga bog'liq. Va nurul uqul aqllarning nuri bu ilm. Shuning uchun ko'p kitob o'qing, ilm o'qing deb bekorga aytilmayapti. Bugungi kunimizda odamlar kitobni chetga surib qo'yib, 7 yoshdan 70 yoshgacha telefonga tikilib o'tiradigan bo'lib qoldi. Bu telefonda ilm yo'q unda. Mabodo o'shaning ichidan ilm izlasa ham u ilm o'lik ilm hisoblanadi. O'lik ilm hisoblanadi. Eng yaxshi hamroh, xilvatda eng yaxshi hamroh bu kitob. Uni o'qish kerak. Al-ilmu khayrun min al-mal. Ilm moli dunyodan yaxshiroqdir. Ba'zilar moli dunyoni ilmdan muqaddam qo'yadigan bo'ldi bugun. O'qib nima qilasan deydi. Topishni o'rgansang-chi deydi.
o'qiganlar, professorlar, boshqalar axiri kelib birorta kasb qilyapti-ku deydi. Ularning yashash sharoitini ko'ryapsan-ku deydi. Bu insonning dunyo qarashi shu. Eng himmati past odamning dunyo qarashi shunaqa bo'ladi. Ilmni moli dunyo bilan tenglab bo'lmaydi. Ilm juda yuqori darajadagi, yuqori maqomdagi narsa, fazilat. Uni moli dunyoga tenglab bo'lmaydi. Moli dunyo u qo'lni kiri. Bugungi tushunchamiz shunaqa bo'lib qoldi. Qo'y, o'qishing qo'y, mana uni qiling. Bunda pul bor deydi. Ahvolimiz shu bo'lib qoldi, himmatimiz shu bo'lib qoldi. Bitta savol. Moli dunyo ilmning ustidan hukm qiladimi yoki ilm moli dunyoning ustidan hukm qiladi? Ilm moli dunyoning ustidan hukm qiladi. Mana unisi halol, mana unisi harom dedi. Hukmron ilm. Demak, qaysi afzal ekan? Afzali ilm bo'ladi. Inna ta'alluma va ta'lima ruhul islam la baqa'a li jawharihi va la kafalata li mustaqbalihi illa bihima. Ilm o'rganish va ilm o'rgatish bu islomning ruhidir. Islomning ruhi degani islomning joni. Islomda ilm olish, ilm o'rgatish nima? Islomda ilm olish, ilm o'rgatish bu islomning ruhi. Islomning joni bu. Islom javhariga baqolik to qiyomatgacha bardavomlik, boqiylik bor. Qachon? Ilm bilan. Uning kelajagiga, islomning kelajagiga kafolat bor. Qachon? Ilm bilan. Ilm bo'lmasa kelajagini kafolati yo'q. Demak, mu'min musulmonlar ana shu narsani ko'proq mulohaza qilishlari kerak. Islomni to qiyomatgacha gullab yashnashi uchun mu'min musulmonlar ilm o'qishi kerak. Hikmatlarda keladi: "Innal ilma lil islam kal hayati lil insan." Islomning oldida ilm xuddi insonning hayotiga o'xshaydi. Oddiyroq aytadigan bo'lsak, ilm islomning joni. Xuddi odamning hayotiga o'xshagan. Odamning hayoti, ruhi, joni qanday maqomga ega bo'lsa, odamning oldida islomning oldida ilm shunday maqomga ega. Ana shunday. Demak, mu'min musulmon ilmni yig'ishtirib qo'y, mana uni qil deyishi mumkinmi? Mumkin emas. Agar desa u islomiyatni tushunmabdi. Islomiyatni u anglamabdi. Al-ilmu min ajalli ni'ami. Bismillahir rohmanir rohim. Wa laqad atayna Davuda va Sulaymana ilma. Ilm eng buyuk ne'mat. Alloh taoloning ne'matlari ko'p. Ilm eng ulug' ne'mat hisoblanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda biz Davud va Sulaymonga ilm berdik dedi. Ularga berilgan mulkni aytgani ham yo'q. Sulaymonga ham Alloh taolo mulk bergan, Davud alayhissalomga ham otalari Davudga ham mulk bergan, uni Alloh taolo aytgani yo'q. Shunaqa mo'jizalarni bergan, uni aytgani yo'q. Sulaymon alayhissalomga hamma narsa tobe bo'lgan, jinlar ham xizmatlarida bo'lgan. Hamma narsani tilini bilganlar. Ana u narsalarni Alloh taolo zikr qilmasdan Davud va Sulaymonga biz ilm berdik dedi. Ana shu ilm eng ulug' ne'mat bo'lganligi uchun Alloh taolo shuni minnat qilib zikr qildi. Ilm dunyoning birinchi dunyo taraqqiyotining, mamlakat taraqqiyotining birinchi omili hisoblanadi. Ilmsizlik bilan, savodsizlik bilan mamlakat tanazzulga ketadi. Mamlakatni taraqqiyoti ilm bilan, ma'rifat bilan. Buni hamma tasdiqlagan.
Bu sınavdan o'tgan narsa. Mamlakatda insonlar undan chekinsa, u mamlakat boshqalarga qaram bo'lishi muqarrar. Chunki ilm kundan kunga rivojlanib o'sib ketadigan narsa. Mamlakat ilmni yig'ishtirib qo'ysa, orqada qoloq bo'lib boshqalarga qaram bo'ladi. Shuning uchun bu yurtni kelajagi ham ilm bilan, taraqqiyoti ham ilm bilan. Ana shu haqiqatni anglash kerak. Huwa fardu aynin ya'thamu man qa'ada an talabihi wa fardu kifayatin idha ta'allamahu al-ba'd saqata 'an al-akharin amma idha tarakuhu jami'an athimu. Ilm farz ayndur yoki farz kifoyadir. Farz ayn degani hammaga farz bo'lgan ilm. Uni hamma bilishi farz. Bilmasa gunohkor bo'ladi. Farz kifoya degani jamiyatda ba'zi odamlar bilsa, boshqalarga kifoya qiladi. Boshqalarga soqit bo'ladi. Agar hamma tashlab qo'ysa, hamma gunohkor bo'ladi birdek. Butun jamiyat gunohkor bo'ladi. Ana shu farz kifoya ilm bu dunyoviy ilm hisoblanadi. Masalan, tabobat ilmi farz kifoya. Hisob kitob ilmi farz kifoya. Lug'at ilmi boshqa xalqlarning lug'atini, tilini bilish ilmi bu farz kifoya. Ko'rdingizmi, hatto dinimizda bu dunyoviy ilm-ku deb e'tiborsizlik qilinmagan. Dunyoviy ilm ham farz kifoya darajasiga ko'tarildi. Farz deyilyapti, farz. Jamiyatda ba'zilar ana shu ilmni egallasa, boshqalardan soqit. Agar hamma yig'ishtirib qo'ysa, hamma gunohkor bo'ladi. Urug'lar dedilar: "Alayka bil ilm, fa innaka in iftaqarta kana laka malan. Wa in istaghnayta kana laka jamalan." Ilmni mahkam tut. Ilmni lozim tut. Doim ilm o'rgan. Agar sen kambag'al bo'lsang, ilm senga mol dunyo bo'ladi. Kambag'al bo'lsang, ilm boqadi seni. Agar boy bo'lsang, behojat bo'lsang, ilm senga jamol bo'ladi. Jamol bo'ladi, ko'rk bo'ladi, zinat bo'ladi. Qarang, ilm kambag'alga ham kerak, boyga ham kerak. Kambag'al bo'lsa unga mol bo'ladi, rizq bo'ladi. Boy bo'lsa unga jamol bo'ladi, ko'rk bo'ladi. Uni hamma o'rganishi kerak. Payg'ambarimiz alayhissalom yashfa'u yawmal qiyamati al-anbiya, thumma al-ulama, thumma ash-shuhada deb marhamat qildilar. Qiyomat kuni payg'ambarlar shafaat qiladi. So'ng ulamolar shafaat qiladi. So'ng shahidlar shafaat qiladi. Ulamolarning darajasini ko'ryapsizmi? Qiyomat kuni payg'ambarlar shafaat qiladi. Ulardan keyin ulamolar shafaat qiladi. Ulamolar ahli ilmlar. Ularga ana shunday daraja. Al-ilmu manatul hayotil ijtimoiyya. Ilm ijtimoiy hayotning manbasi hisoblanadi. Ijtimoiy hayotda ham jamiyatda odamlar ijtimoiy hayot kechirishi uchun ilm kerak. Jamiyatda har bir insonning o'zini o'rni bor. Boshqalar bilan u qanday yashaydi? Boshqalarning buning zimmasida nima haqqi bor? Bu hammasi ilm. Ijtimoiy hayotni izga solish uchun ilm kerak. Va ussul hadorati taraqqiyotning asosi hisoblanadi. Val umron obodonchilik bunyodkorligining asosi hisoblanadi. Al ilmu tariqus saadati fid dorayn. Ilm ikki dunyoda saodatning yo'li hisoblanadi. Bu dunyoda ham banda ilm bilan saodatmand, oxiratda ham. Va mab'athu majdil majdil umam. Va yanbu'u tharwati shu'ub. Ilm xalqlarni ulug'ligiga sabab bo'ladi.
qaysi xalqda ilm rivojlansa u xalq ulug' bo'ladi. Va yanbu'u sarvati shu'ub, xalqlarni farovonligining manbasi hisoblanadi. Farovon hayot uchun ham ilm manba hisoblanadi. Qarang, demak hamma narsa kerak. Dunyodagi farovon hayot uchun ham kerak. Ijtimoiy hayot uchun ham ilm kerak. Oxiratdagi daraja uchun ham ilm kerak. Hammasiga ilm kerak. Mana bu narsani, mana bu haqiqatlarni mu'min musulmonlar bilgandan keyin ilmga qanday munosabat bildiradilar? O'z-o'zidan ma'lum. Al-ilmu badrun wal-amalu zar'un va ma'uhul ikhlas. Ulug'lar dedilar, ilm bu urug'dir. Urug' yerga qadiradigan urug'. Wal amalu zar'un. Amal ana shu urug'dan chiqadigan o'simlikdir. Va ma'uhul ikhlas, u o'simligining suvi ikhlosdir. Ana shu 3 ta narsa insonni baxt saodati uchun 3 ta narsa zarur. Ilm, amal, ana shu amal ilmga asosan bo'lsin. Ilm asosida bo'lsin. Va uchinchisi ixlos. Amal ixlos bilan bo'lsin. Ixlos degani o'rtaga boshqa tama aralashmaydi. Xolis Allohning rizoligi uchun bo'ladi. Birov dunyoviy ilm o'qiyotgan bo'lsa, Xudoning rizoligi uchun, shu xalqimga bir manfaati yetsin degan yaxshi niyat bilan o'qisa, ana shu o'qishi ham ibodat. Shu o'qish ham nafl ibodatni o'rniga o'tadi. Ixlosning roli shu. Agar diniy ilm o'qiyotgan bo'lsa, ixlos bo'lmasa, shu Qur'on yodlashimdan men mol-u dunyo topaman degan niyat bilan o'qisa, u savob ololmaydi. Qarang, diniy ilm o'qiyotgan bo'lsa, qilinadigan amalda riyokorlik, mana u eshitib qo'ysin, mana u ko'rib qo'ysin deydigan bo'lsa, u amal habata. U amalning savobi yo'q. Demak, shu 3 ta narsaning birligi kerak. Ilm, amal va ixlos. Ixlos amalni xolis Alloh uchun qilish. Mana bu narsaga endi ko'proq e'tibor berish kerak. Yana bir narsa diqqatingizni biz tortadigan bir narsa, ta'lim va tarbiya degan so'z bor. Ta'lim degani biz yuqorida aytdik, ilm o'rgatish. Tarbiyachi, tarbiyaning bir ma'nosi odob o'rgatish. Ana bugun ilmni oldiga odob kerak. Ilmni bitta o'zi insonga baxt saodat keltirmaydi. Agar odobdan judo bo'lsa. Hatto o'sha ilmli odamni o'ziga ham baxt saodat keltirmaydi. Bugun ilm o'qiyotgan farzandlarimizni ana shu odobiga e'tibor berish masalasi. Ilmni oldida odobi ham bo'lsin. Odob nima? Odob hammasi. Yurish turish odobi, so'zlashuv odobi, kiyinish odobi, yemoq ichmoq odobi. Hayotning hamma harakatida dinimizda nima ijtimoiy odoblar bayon qilingan. Ana shu narsani biz o'rgatib qo'yaylik. Ilmni oldiga ana shu narsa kerak. Bu eng muhim narsa. Alloh taolo Qur'oni Karimda va qurrobbi zidni ilma va ayt, payg'ambarimizga xitob bo'lyapti. Va ayt, Robbim meni ilmimni ziyoda qil, deb aytdi. Boshqa narsani ziyoda qilishni so'ra demadi Alloh. Ilmimni ziyoda qil deb aytdi. Va ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sizlar ilmdan ozgina berilgansiz. Ilmdan ozgina berilgansiz. Bu ilm bir ummon, uni tagiga hech kim yetolmagan. Hamma sohada. Masalan, bir doktor, shu doktorlikni hammasini men bilaman deya olmaydi. Yoki biz shu diniy ilm bo'yicha mutaxassis bo'lsak, shu diniy ilmni o'qigan bo'lsak, diniy ilmni men hammasini bilaman deb da'vo qilamiz.
Hatta müçtehitler hem dava kılanmıyor. Allah Teala az yine verildi sizlere. Az yine. Şunun için ve kur Rabbi zidni ilme ilmimini ziyade kıl deyip sonra gün deyip peygamberi geçiyordu. Demek her günü hani şu ilmini ziyade buluşun, talebede buluşmamız gerekiyor. Kudadan şunu soruşmamız gerekiyor. Celaluddin Rumi rahmetullahi aleyhi dediler ki ilim talep kılıyordu kudu balık kohşasın. Balık suda içinde yaşayıp suge toymaydı. İlimli içinde yaşayarken o şey talibi ilim kuddan şu balık koşup yaşasın dedi. Demek toyma yapma, toyma yapma bu kem. Haliyem kem. Diğer intilişimle yaşasın. Şunun için yetir zatlar Abdullah ibn Mübarek müştehidi derecesini tapken zat. İçtihad derecesini tapken. Muhaddis. Büyük fakihlerden. Keçkurun şu bugün aceliniz yeterdi deyip hazır haber gelse ne kılardınız deseler ilim oryanamıyorlar. Şu derecede kadri zar zargar bir dana. Çünkü zar kadrige zargar yeter. Ular ana şu derslerine kadrini bilgenlik için yetiyemiz. Biz onu kadrini bilmeyenimiz için onu kadrige yetermeyemiz. Onu ne merkez bilmeyenimiz için. Musibet şunda. İlimini kadriye yetkenler, ilimini nümayetini bilgenler onu kadriye yetedir. Fikhi meseleler boyunca sohbetimizde devam ettirelim olsak, bugünkü sohbetimizde hacetke barış adabları eğitip ötürgen. Birincisi, hacethaneye kirişten aldın. Allahümme inni e'udu bike minel hubithi vel habayith. Ey Rabbim senden hubith ve habayithten panah sorayım. Hubus habayis degani cinlerini erkek ve ayalını yamanlıktan degan. Hacethaneye kiriş peyde etlerinin dua. İkincisi hacethaneye çap ayağı bilen kiriş. Üçüncüsü hacethanede oturgende kıblege yüzlenmezlik. Kıblege arka hem kılınmıyla kıblege yüzleniş hem dürüst değilmez. Şimdi bazı bir köp kavatlı turarcaylar var. Bunda mabada uçandaki xonalari, hojatxonalari shunday qurilgan bo'lsa, ularga o'sha majbur ular ahli uzr hisoblanadi. Bu endi yerda yashayotgan hojatxona quradiganlar shunday qilib qursin. Endi qurilgan tayyor. Unda boyagi masalaga nima? Ularga zarur. Ularga uzr ahli hisoblanadi. To'rtinchisi hojatxonada chap oyoqqa moyil bo'lib o'tirish. Hojat paytida chap oyoqqa moyil bo'lib o'tirish mukammal bo'shanish uchun. Beshinchisi hojatxonada xayollanib qolmasdan zudlik bilan chiqish. Bu yo'l o'tiriladigan joy emas. O'tiriladigan joy emas, banda zikrdan ajrab qoladigan joy. Bu ish bo'lgandan keyin tezroq chiqib ketish kerak. Bazılar bemalol sigaretini çekip oturuverdi. Nasıl çekip oturuverdi bemalol? Nihayet de bir adaklı. Altıncısı hacethanede gapirmezlik. Gapiriş mümkün emez. Yettincisi cinsi azalarına uzursuz karamezlik. Sekizincisi hacethanede burun kalkmazlık ve tüpürmezlik. Hacethanede tüpürülmeydi, burun kalkılmaydı. Dokuzuncusu çap kolu bilen istibra kılış. Çap kolu bilen istibra degeni o şey kirledigen peşabını o şey yollarda kagenini sağıp alıp taşlaştığı için çap kolu bilen kılınlar. On kolge kesse ya ki o şey kesseni oranı basarken derseni şuna alıp sakrap hareket kılıp yani şu yollardaki peşabını tamçilerini alırlar. Yani şu istibra. Onuncisi hacethanadan on ayak bilen çıkış. 11-si hacethanadan çıkkandan sonra gufranike rabbena Rabbim günahlarımı keçir deyip dua kılış. Bavul kılış mümkün bulmagan joylar. Peshab kılış mümkün bulmagan joylar. 1-si amma yolu da bavul kılmazlık. Adamlar yürüdüğün yolda mümkün emez. 2-si akar suge bavul kılmazlık. Mümkün emez arıkka. 3-si çumalı kebi haşarat ve başka hayvanların üyelerine bavul kılmazlık. Haşarat başka hayvanların teşhileri bulsa, onge hem bavuluk, peşap kılınmıyor. 4.
tik turgan holda bavul qilmaslik. Butun hamma yoqqa sachilib ketadi, kiyim ham bu namoz bo'ladi, boshqa a'zolarga ham harom narsa tegib ketadi. 5-inchisi axlatxona va boshqa chiqindi tashlangan joylarga bavul qilmaslik. 6-inchi daraxt soyalariga bavul qilmaslik. Mana bu narsalarni bilib qo'yish kerak. Amal qilib qo'yilsa inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana kitoblarimizni bir sida ko'rib olsak, yana yaxshi mukammalroq bo'ladi. Bu fiqhiy masalalarning bayonidan shu narsa ma'lum bo'ldiki, islomiyatda yechilmagan masala qolmagan. Aytilmagan masala qolmagan. Qarang, hojatxonaga kirish odobi. Unda qanday kirish, qanday o'tirish, qanday o'zini tutish, qanday chiqib ketish, hammasi aytilgan. Chunki insonning hayotini bir qismi hisoblanadi. Hatto shu narsa ham eng haqiqiy narsa, eng e'tiborsiz narsa ham islomiyatda nima chetda qolmagan. Shuni ham o'rgatilgan. Mo'min musulmonlarga bu sharaf, bu faxr emasmi? Qarang, shu holatlarimizni ham isloq qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalotu vassalomu ala rasulillah. Tarvabiyor. Hammalarimizning bilganlarimizga, eshitganlarimizga amal qilib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf aylan. Hammamizni Parvardigor ilmga chanqoq, ahli ilmlardan, ayniqsa farzandlarimizni, yosh farzandlarimizni, yoshliklarini ilm ma'rifat bilan o'tkazmoqlarini Parvardigor o'zing nasib et. Ajdodlarimiz kabi ulug' zotlar bizlardan ham chiqmoqlarini o'zing muvaffaq ayla. Ulug' kunlarda duo so'raganlar bor, ularning murodlarini hosil ayla. Bemorlarga shifoi komil ber. Hojatmandlarning hojatlarini ravo ayla. Farzand talablariga solih soliha farzandlardan ber. Qarzdorlarga o'zing g'oyibidan yetkazib yuzlarini yorug' ayla. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.